Assalomu alaykum, ukalar. Xo'rozni mana ko'niri bor, mana Jasur akamni xo'rozxonalariga keluvdi. 10 ming dollarga sotilgan xo'rozlarini linasidan ekan. Yaqinda sotibsiz 10 mingga. Xo'rozlar ham подарка emas. Mana bitta tushuntirib bering, qaysi linadan bu? Bu xo'roz otasi Turkmanistonda chempion bo'lgan, Tojikistonda ham chempion bo'lgan. Sal yaqinroq. Чемпионский linadan. Janivor. Ranglari ham zo'r ekan. Akalari ham oldingi yil chempion bo'ldi. Qarshida chempionatda chempion bo'lgan akalar. Xudo xohlasa, bu yil buni ham olib chiqamiz chempionatga. Kaptarlarni ovamiz, har xil mana kenguru, uni qo'y, po'y, hamma hayvonni ovamiz-yu, jonzotlardan shu xo'rozni hech olmagan ekanman deb birinchi siznikidan boshlayman. Mana illarni ko'ribchi, вообще mazza qilib yuboradi-yu buni xo'roz o'zini ko'rib. Mana eshikni qani ochilishi. Mana buni ko'ringlar, eshikni ochilishini. Har bittasi mana shunaqa ochilar ekan, borib. Keyin man hayron qolgani ana ventilyatorni Jamoldan yoqib yuboring. Mana buni qaranglar, ventilyatori ham bor ekan bu yerda, borib. Ishlab ko'ring mana. Mana shu gap bo'lishi mumkin emas lekin xo'rozxonalarni linani zo'rlari yig'ilgan ekan mana. Bu yerda nimadirda? Ana o'rta saroy, mana o'rta saroyda. Mana bu joylarni ko'ringlar, bu yoqda ham bor ekan mana. Mana bu yoqlarni ham ko'ringlar, bu yoqga mana endi jo'jalardan tashladi bu yoqqa. Mana shu gap bo'lishi mumkin emas lekin, mana shu mana sindim lekin, bor illarni. Yorib yuboribdilar lekin. Ishqibozlar maza qilib yuboradida, mana shu yerda o'tirib borib, mana shu yerda o'tirib, qani suvlar, qani anaqani ochib, ichib, maza qiladi-da, bu yerda borib. Bir ishqibozlar tushunadi-da, buni borib ishqibozlar. Borib Jamoldan aka Charchoqlar chiqib ketadi. Mana shunaqa dam olamiz-da biz, mana shu jonzotlarga ishqiboz bo'lsa, Jasur aka gap bo'lishi mumkin emas lekin, yorib yuboribsiz lekin, borib boring. Assalomu alaykum, aka ukalar, mana Moskvadan Nikolay aka kelibdilar. Xo'rozga ishqiboz ekan mana Jasur boya xo'rozlar bilan. Hozir ozgina talashib turishibdi, hozir men endi o'rtasiga tushmayapman. Lekin kichkina pul bo'lmayapti. Xo'rozga adish ish bo'lgan. Москва. С Москвы? Да, мой друг. Другу приехал. Давнейший друг уже. Uylariga ham borgan bo'lsa mehmon. Как он производит? Bular ham ishqiboz. Эти хорошие, хорошие. Вы здесь, наверное, не первый раз? Да, мы дружим давно. Давно уже дружим. Ancha yildan beri shu odam xaridor. Shuni kelib fermasidan to'g'ri. Hozir mana bu yerda bitta yoshni ozgina talashib turishdi, bir cho'choq bor ekan. Buni ham bir ko'rsatamiz. Qaysini mana hozir bundoq keling. Hozir yana bitta jo'jaga ishqiboz bo'lib qolibdilar. O'shani olib ketaman deyaptilar. Mana, bu yoqqa olib kelaman. Mana shunga ishqiboz bo'lib qolibdilar. Burada kichkina вес ko'p o'ynaladi o'shanga. Bu o'zimizda kichkina вес da chempion hozir. 5 yutdi.